o'quvchilarni xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rishiga mo'ljallangan axborotnomaning 2-soni nashrdan chiqarildi. Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi huzuridagi ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi tomonidan tayyorlangan ushbu davriy nashr umumta'lim muassasalari o'quvchilarining mantiqiy, ijodiy fikrlash hamda bilimlarni hayotiy vaziyatlarda qo'llay olish kompetensiyalarini baholash va rivojlantirishga mo'ljallangan savol va topshiriqlardan iborat. Axborotnoma xalqaro PISA dasturining asosiy yo'nalishlari o'qish, matematik va tabiiy ilmiy savodxonlik, kreativ fikrlash yo'nalishlari bo'yicha vazifalarni hamda o'quvchilarning kompetensiyalarini baholash tamoyillari haqidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan. Qo'llanmaning ahamiyatli jihati shundaki, undagi topshiriqlar klaster shaklida berilgan bo'lib, ular bir yoki bir nechta to'g'ri javoblar tanlanadigan test yoki to'liq javobli, yopiq savol hamda to'liq javob berish lozim bo'lgan ochiq topshiriqlardan iborat. 4 ta yo'nalishda keltirilgan topshiriqlarning tavsiflari ham yoritilgan bo'lib, ularning har biri o'quvchilarning ijtimoiy va ilmiy muammolarni hal qilish faoliyat sohalari, ma'lumot va noaniqliklar, o'zgarish va munosabatlar, miqdorlar va mazmun sohalari, ilmiy, shaxsiy va kasbiy kontekstdagi hamda o'quvchilarning talqin qilish, bilimni amalda qo'llash, ifodalash, mulohaza yuritish va xulosalar chiqarish kabi aqliy faoliyat turlarini baholash hamda rivojlantirishga bag'ishlangan bo'lib, pedagoglar uchun zarur bo'lgan baholash mezonlarini ham o'z ichiga oladi. Bundan tashqari, har bir berilgan matn orqali o'quvchilar uchun yangi va qiziqarli ma'lumotlar olish imkoniyati yaratilgan. Mazkur sonning avvalgilaridan farqli jihati shundaki, undan o'qituvchilar va o'quvchilar foydalanishlarida qulayliklar yaratilishiga alohida e'tibor qaratilgan. Ya'ni, baholash mezonlari topshiriqlardan alohida keltirilganligi qo'llanmadagi materiallardan pedagogik o'lchov maqsadlarida foydalanishni osonlashtiradi. Axborotnoma mazmuniga ko'ra 15 yoshli o'quvchilarga yo'naltirilgan bo'lib, undan umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 7-11 sinf o'quvchilari, akademik litsey va kasb-hunar ta'lim muassasalari o'quvchilari foydalanishlari mumkin. Shu bilan birga ushbu qo'llanma umumta'lim muassasalarining aniq, tabiiy va filologiya fanlari o'qituvchilari uchun o'quvchilarda zamonaviy ko'nikmalarni shakllantirishda qulay vosita bo'lib xizmat qiladi. O'qituvchilarga mazkur qo'llanmadan o'quvchilarning dars mavzusini mustahkamlash maqsadida darsdan tashqari to'garak hamda qo'shimcha mashg'ulotlarda foydalanishlari tavsiya etiladi. Axborotnoma ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazining matbaa bo'limida 450 nusxada chop etildi. Ularni tegishli vazirlik va idoralar, xalq ta'limi xodimlarini qayta tayyorlash va malakasini oshirish hududiy markazlari hamda xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rishga yo'naltirilgan 348 ta tayanch maktablarga beg'araz yetkazib berish ko'zda tutilgan. Shuningdek, axborotnomadan foydalanish istagini bildirganlar uchun shartnoma asosida yetkazib berish imkoniyati ham mavjud. Buning uchun Milliy markazning Telegram kanalidagi kichikcha Milliy markaz chiziqcha aloqa bot yoki 71 kodi bilan 207-97-98 ichki raqam 30-13 telefon raqami orqali murojaat qilish mumkin.